Qadrli olmoshlar, biz bu yerda topdik. Ya'ni eng arzon narxlarda O'zbekiston bo'yicha diler ekan akalarimiz mana bunday doskalar olib kelib, o'zini O'zbekiston bo'yicha arzon narxlarda sotishyapti. Undan tashqari bu yerda bog'chalar uchun, maktablar uchun, o'quv markazlari uchun, meditsina uchun, tepada esa ofislar uchun mebellar bor ekan. Hozir hammasi narxini yoritib beramiz. Birinchi o'rinda mana shu doskani aytib o'tadigan bo'lsak, eng arzon narxlarda ekan. Akalarimiz o'sha aytib o'tgan O'zbekiston bo'yicha yagona diler. Mana shu o'sha doska ishlab chiqaryotgan akalarimiz shu yerdan sotishyapti arzonligidan. Xo'sh, ushbu doskamiz ikkala tomonga ham yozib bu tomonga menda yozasiz, bu tomonda esa marketda yoziladigan ikkala tomoni ham universal. Razmeri 2 metrga 1 metr, narxi 390 ming so'm ekan. Xohlasangiz buni boshqacharoq variantlarda ham bor ekan. O'pib oladigan bo'lsalar, bahorasa narxini yana ham kelishtirib beradi. Shunday bo'lsa davosi. Xo'sh, mana bunimiz esa o'sha ochilib bekiriladigan kitob shaklidagi doskamiz ekan. Bu tomonga o'sha markerda yoziladi, bu tomoni esa merga moslashgan ekan. Ko'rib turibsizlar, ikkala tomoniga ham yozsa bo'laveradi. Bu ochilib bekiriladi, razmeri uzunligi 3 metr, balandligi esa 1 metr ekan. Bunimiz narxi 700 ming so'mdan tarqatishyapti o'sha optim narxlari. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasida bo'lyapti. Va hozir vakansiyasi Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamlari ekranda turibdi. Bemalol aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Undan tashqari, ushbu Orzu Mebel brendi dostida ishlab chiqarayotgan ko'rinadigan stol stullar. Birinchi mana shu yerdan boshlaydigan bo'lsak, bu yerda o'sha bog'chalarga qo'yiladigan mebellar, ya'ni o'yinchoq televizor, ustboshi bo'ladigan, ustboshlar uchun hammasida alohida-alohidadir. Shunaqangi mebellar bilan yasash berishiladi. Sifati o'ta a'lo darajada, zavod sifatida, stanoklarda tilinib, kromkalar ham tavaqa qilib yopishtirilgan ekan. 04 birlik, 2lik hammasidan bor ekan. Xo'sh, bularimizni dastavkasi butun O'zbekiston bo'yicha bor. Mana bu stol stullarni ko'rib tursa, xolasalarning 4 talik, 6 talik, mana bunday boshqacha shaklda ham qilib beriladigan, mana bu o'sha nima deydi? Ajraladigan. Xolasangiz bitta bola alohida o'tiradi, xolasangiz mana bunday gulga o'xshab terilib, 6 ta bola ham o'tiraveradi. Undan tashqari shkaflar, divanlar, mana bunday transformer, ya'ni 3 tasi bitta. Xolasangiz mana bunday temirdan ham yasashib berishiladi. Akalarimizda undan tashqari mana bunday nima deydi? Taxta faneradan qilingan detski mebellar ham bor ekan. Mana bunday nima deydi? O'sha bog'chalarga, yana o'sha maktablarga gul qo'ygan, kitob tergan shkaflar ham hammasidan topishlari mumkin. Bularimiz esa o'sha 1-chi sinfdan boshlab bu yoqqa o'sha oliy o'quv yurtlariga ketadigan taxta stullar. Mana bu yerda ajratadigan bo'lsak, xo'sh, bular o'sha Xitoydan o'zlari birinchi qur olib kelishadi. Mana bu tomoni esa o'sha Orzu mebelda ishlab chiqarilgan mebellarni ko'rib tursiz. Siz xohlagan rangda, xohlagan nima deydi? Fasonda akalarimiz tayyorlashib berishiladi. Bular esa ko'rsatib o'tamiz. Bularimiz o'sha doktorxonalarga, poliklinikalarga, xususiy o'sha poliklinikalarga qo'yiladigan mebellar. Divani, shkafi, mana bu tumbuchkalari hammasidan bor ekan. Undan tashqari qadrlanish akalarimiz o'sha tekstil mahsulotlari ham bor ekan. Masalan, nima deydi? Pastel, beryo, bola shunaqa narsalarni ham o'zlari ishlab chiqarar ekan. Endi esa tepaga chiqamiz. Operator o'zimga qo'yaverasiz. Tepada ham bundan zo'rlari bor ekan. Qani bo'lmasa boshlab birinchi ko'rsatamiz. Xo'sh, shu yerdan kelib turgan bo'lsak, mana shu yerdan boshlaymiz aka. Xo'sh, bularimiz o'sha kuch zallariga qo'yiladigan, zallashlarga qo'yiladigan 3 talik stol stullar. Xolasangiz buni o'sha yumshoq mebeldan ham yasashib berishlar ekan, o'sha eng zo'r kojalardan, materiallardan ishlanadi. Ishlatishadi. Mana bular esa o'sha detski stol stullar, partalarga, kompyuterli stollarga qo'yiladigan stol stullar. Har xil variantlar bor ekan. Mana, ko'rib turibsizlar, bular esa ofisni stol stullar, mana o'rnashtirib, o'shani ham xohlagan tomonga burilaverasizlar. Narxlari adashmasam o'sha telefon orqali aloqaga chiqsalar xudo xohlasa narxlar chiroyli qilib berishadi. Bular o'sha ofislarga qo'yiladigan stol stullar ishchilar uchun. Mana bular esa o'sha xo'jayinlarga qo'yiladigan ekan. Ha? Kotrenda bizga yarasham ekan, esda ekan. O'tirib ko'raychi. Niyat qilganlarga niyat qilsam, biz ham niyat qilyapmiz, sovuq undan chiqaramiz. Juda ham boshqacha. Bu ham o'sha aytib o'tganimizdek, xohlagan fasoningizda, xohlagan svetingizda tayyorlashib berishiladi. Ofis mebellari mana kitob javon desizlarmi, mana bunda katta stullar desizlarmi, mana xohlaganlaringiz tayyorlashib berishiladi. Bunamiz o'sha miya charchab qolganda shunday qilib nima qilasizlar, ishlaveradi. Ko'rib turibsizlar, har xil variantlarda bor. Qatib olmasa endi narxini to'g'risi topuvchi akamizcha shoshilib turibdi ekan, o'shani hisobiga aytib berolmadi. Endi chetiga uzr so'rab qo'yamiz. Lekin videomiz yoqqan bo'lsa bitta layk bosib qo'yasizlar, tashqariga tushamiz. Qadrli obunachilar, Orzu mebel do'konlari mana bu yerda esa ustaxonalari bor. Manzil o'sha aytib o'tganimizdek Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Shu telamizni internetda bitta layk bosib qo'yamiz. Juda ham xursand bo'lib qolamiz. Tamom.